Oha, juda epchil ekansan. Rahmat. Arzimaydi. Tavba, ko'zlaring ko'm-ko'k ekan. Ilgari sezmagan ekanman. Ko'zoynaging qani? Mayli, ko'rishguncha. Kalta yegin kep qoldim ovsar. Flash, bu bexosdan bo'ldi. Hozir bexosdan mushtim uni tishlarini qoqib tushiradi. Yetar, Flash, o'zingni bos. Sen bilan mushlashgim yo'q. Meni ham sen bilan mushlashgim yo'q. Tegishingni ol. Qaysi biriga? Vaqtni yo'qotyapsan. Qoyil. Tavba, bu rostdan jinni ekan. Peter, bopladin qoyil. Peter. Olg'a.
Uç! Tarqal! Buyur ama! Olga! Bola qol! Tez! Olga dedim! Omadi yor bo'lsin.